Xo'p, aziz obunachilar, mana 3 ta apparatimiz bitdi. Tayyor, xudo xohlasa. Xo'p, bunisi mana o'rtada turgani, bu Qozog'istonga chiqib ketadi, xudo xohlasa. Ha, bunisi Andijonga chiqadi bu. Andijonga tayyor bo'ldi. Ha, mana bunisi Qo'qonga. O'zimiz Qo'qon shahriga jo'natyapmiz. Xudo xohlasa, bemalol zakaz qilaverasizlar. Mana bu Andijonda zakaz qilgan akamizniki ekan hozir bu. Bak, almashib qolibdi. Mana. Shunaqa kesmali zakaz qilganlar. Buni ham xudo xohlasa o'rnatganimizdan keyin videosini tashlaymiz. Shu kanalimizda ko'rib bo'lsangiz. Shu birinchi o'rinda turibdi apparatimiz. Sifat bo'yicha, boquvatlik bo'yicha. Mana. Har xil shunaqa jimjimi, non deysizlarmi, katta qalin patir, parash patir, har xil patirlarni ham chiqarib beraveradi. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Hop, apparatimiz yana bir marta aytib qo'yaman. 3 vakuumli, 2 vakuumli emas. Ko'p kishi telefon qilib 2 vakuumliga solishtirishdi. Bizniki 3 talik bo'ladi. Nimaga? Nonni sifatli chiqarish kerak. Agar 200 dollar ozdan bo'lib 2 talik bo'ladigan bo'lsa, sifatli chiqarmasa, unda befoyda. Asosiy hozir sifat so'rashyapti, o'shaning uchun mana 3 talik qilib chiroyli qilib o'xshatilgan. Manzilimiz mana shu Namangan shahrida joylashgan. Apparatimiz xudo xohlasa 6 oy garantiyasi bor. Vodiy ichiga dostavka qilib, oberib, o'rnatib yurg'izib beramiz. Boshqa viloyatlarga kelishilgan holda, xudo xohlasa kelishib qolsak, ega ham oberib yurg'izib beriladi. Mana zobronachilar, qanaqa non chiqarishingizdan qat'iy nazar, bemalol zakaz qilaverasizlar. Samarqand non ham chiqdi bunda. O'sha Toshkentda o'zi ko'proq yopishadi, yopgan non deydi. Keyin mana kesma nonlar, kesma nonlar ham o'zi yaxshi chiqdi, chiroyli sifatli chiqadi. Keyin ramashka nonlar, ramashka non o'zi Farg'onada, Qo'qonda chap-chap non deyishadi. O'sha nonlarga ham bemalol moslashtirib beramiz. Bu apparatlar xudo xohlasa 220 ga ishlaydi. 24 soat tindirmay ishlayverasizlar. Buni haligi kuyib qoldi degan ortiqcha muammosi yo'q. Xudo xohlasa manaqa katta patrlarga qanaqa chekish desani brend qilib yasab berilaveradi. Chekishlarni ism nomer qilib hammasidan bor. Bu videoni oxirida apparatimiz ishlash jarayonlarini qo'yamiz. Albatta like bo'lsa esdan chiqmasin. Tanish novo tanishlarga tarqatib qo'yasizlar aziz obunachilar. Mana onni ko'rsatib qo'yay apparatimizni. Mana aziz obunachilar. Yaxshi mo'ka nonning sifati, razmirlari yaxshi. Davom qiling. Mana aziz obunachilar, Andijon o'rnatgan apparatimiz ishlash jarayoni. Patr nima qilinadigan bo'lsa, patrga yuvolanib, standartga Jimjimi orqada qoldirdik-ku mu? Mashina ham birga qo'shib yopay, mashina ham ko'rasiz. Haqiqatlarga bu. Hozir 4 kilo, 5 kilo yoq qo'shadi-ku bizda. Gijdan va shunaqa bo'lib chiqdi-da bizda. Yo'q, pede, bu makina qo'shdi. Mana aziz obunachilar, apparatni chekilgan nonlar yopishga tayyor, xudo xohlasa. Hozir buni grammi qancha oka? 310. 310 gram, ha?
Yaxshi mi razmerlar, podyomlar o'ka? Zo'r ekan. Zuvala bir xilda yumaloq chiqdi, aka. Chaynab qo'ymadi. Hoz bu propan ishlatsa o'ka bu yerda nur propanmi? Ha, propan. Bitta zapravkasi qanchaga yetibdi o'ka? 8 qopga. Bizda ham ko'p so'rashadi. Bitta zapravka 8 qopga. Ko'mir aralashtirib yoqiladi-da. 7 kilo ko'mir ketadi bir kunda. Ha, bir kunda 7 kilo ko'mir. Mana zobunichlar kam chiqim qilib ishlab chiqaraverasizlar, nollarni qo'xonasa. Bitta apparat qo'ysangiz, mana oilaviy bemalol nollan chiqaraverasizlar o'yda. Mana zobunachilar nolla pishdi, apparatda chiqqan nolla. Mana ustun ovo akadan ishlaymiz o'zlardan. Nima deysiz o'ka endi chiqqan nollaga? Yaxshimi o'ka? Ha, olinglar, tavsiya qilaman. Ko'ngildagindami nolla? Ha, ko'ngildagidir. Hozir bu 310 gram dedingiz, ha? 310 gram. Qancha yog' tushgan o'ka boshinga? 1 kilo yog'i bor. 1 kilo yog'i bor mana zobunachilar. Sifat vobshe zo'r. Bu xolisi mana shunaqa chiroyli qilib nolladan chiqarib beradi.